Minecraftda bir kishilik rejimda o'ynayapsiz. Noqim paytlar esa siz o'rmonga qarab daraxt chopish uchun boryapsiz. Va sizning qulog'ingizga qo'rqinchli musiqalar eshitila boshladi. Va siz qo'rqqan paytingiz nima qilasiz? Hamma qatori uyingizga shoshilasiz. Va shu tariqa siz Dushmaningizni xursand qilgan bo'lasiz. Siz uyga borayotgan payt yo'lingizdan ko'z-qo'nga to'lgan echki chiqib keladi. Heyo hammaga qoravoylar va oppo'g'oylar, sizlar bilan birgalikda man Sheker va bugungi videoda Minecraftdagi sirli mob, ya'ni ko'zi qonga to'lgan echki haqida bo'ladi. Videoni qo'rqinchli boshlaganim uchun hech kim qo'rqib ketmadi deb o'ylayman. Agarda qo'rqqan bo'lsanglar, kechasi tualetga chiqa olmaysizlar endi. Стоп, стоп, стоп. Men hech kimni boshini qotirmoqchi emasman. Lekin mana bu echkini tahlilini qila olmasam o'zimni kechira olmayman. O'sha uchun joylarga yaxshilab o'rnashib olib, yeb ichishgan narsalar olib kelinglar. Men videoni boshladim. Man Google'ga kirib Entity 303 uzr, ko'zi qonga to'lgan echki haqida ma'lumotlarni qidirishni boshladim va u menga ma'lumot chiqarib berdi. Ammo ularni hammasi ingliz content makerlar yoki bo'lmasam ingliz tilida bo'ldi. Shuning uchun men inglizchaga uncha tushunmaganim uchun просто cho'purdim. Keyin men ChatGPTga kirib Entity 303 haqida ma'lumotlarni qidirishni boshladim va u menga ma'lumot chiqarib berdi. Ular o'zbek tilida va tushunarli qilib qo'yilgan. Bitta minus, просто oddiy narsani uzun qilib yozib tashlagan, shu narsa minus bo'ldi ChatGPTdan, ammo chiqarib berganiga shukur. Shu joyda bitta reklama. Idin. Стоп, стоп, стоп. Bola, sizlar mani не то tushundinglar shekilli. Bu youtuberlar uchun maxsus reklama. Videolaringiz uchun arzon va sifatli prevyular kerakmi? Unday bo'lsa, men sizlarga Over Designni maslahat beraman. Bu kanalda sizlar bir-biridan ajoyib va sifatli va hamyonbop narxlarda prevyularni ko'rishinglar mumkin. Agar sizlar Shekerdan keldik desanglar, Over Design sizlarga bundan-da arzonroq narxlarda prevyu yasab beradi. Kanalga havola kommentariyada. Shu bilan videomiz tugadi. Uzr, chalkashib ketdim. Oldinda hali juda ko'p ma'lumotlar bor. Bo'pti, men gapni qisqa qilib echki haqidagi ma'lumotlarni boshlayman. Ma'lumotlarga qaraganda, bu echki har doim kechasi ko'rinish berar ekan. What? Kechasi? Ertalab nima, bitta ikkita qizcha bilan Echkining yaralish tarixi. Bu echki birinchi marta it ham, gadoy ham topolmaydigan serverda ko'rinish bergan. Ma'lumotlarga qaraganda, bu hodisa 2013-yil ro'y bergan ekan. Sen esa bu paytda hali chupa-chups yalab yurarding. Echkini kim yaratgan? Ma'lumotlarga qaraganda, mana bu kalni qaysidir ko'ti qilgan yordamchisi Minecraft serverlarga mana shu ko'zi qonga to'lgan echkini joylashtirib chiqqan. Echkining yana bir mashhur qobiliyatlaridan biri: siz Minecraft serverida o'ynayapsiz va birdaniga yo telefoningiz, yo kompyuteringiz o'tarib qayerdi va shu payt sizlarning asabingiz chiqadi. Bundan bilish mumkinki, bu narsani mana shu qilgan bo'ladi. Mana, ma'lumotlar o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar esa video haqidagi o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar va sizlar bilan Pofak YouTube hammomda yokida yotoqda bo'ldi.